Yuring oshna. Evet, sizden. Kimin? Sağlığınız yaxshimi? Rahmat. Buyur. Kelinglar. Assalomu alaykum. Hani oshna kelaveringlar. Yo'q, sizdan bo'lsin. Yo'q, ikki bismillah. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Kelinglar. Assalomu alaykum. Kelinglar. Tuzumsiz, charchamayapsiz, ustoz, qaraysiz. Charchamayapsiz. Ha, o'zi yaqinda Andijondan ketuvdik, yana Andijonga keldik mana. Og'irda. O'zi bola bola Andijonlik bo'lib ketamiz mana sekin. Bo'laveradi. Zamir kichkinagina sog'amiz bor edi. Senga imindan kelib, akam shu bizdan bar sport klubimizni polni o'zlari qo'llab-quvvatlayaptilar hozirgi kunda. Rahmat. Shu imindan mana Endi ani hayotdan shaxmatga o'xshaydi. Shuning uchun shaxmat tuzib o'ynaymiz. Rahmat. Okey. Ustoz juda ko'plab Andijonda juda ko'plab sportchilarni tarbiya qilganlar. Bizni shuncha shogird bo'lib turib qo'llab-quvvatlamasak, bu yoqlarda bo'lmasak bo'lmaydi. Shuncha. Rahmat. Tabriklaymiz. Andijoningiz sog' bo'lsin. Har doim. Rahmat. Tabriklaymiz. Andijon bitta kuchli. Endi bari siz ham boshsiz. Shu yerda hamma sportchilarga boshsiz. Mana shuncha sportchilar yaxshi natija qilyapti. Shularni duo qilasiz. Kerakka oldinroqqa chiqib oling. Ha, sherik. To'sib ketsa. Endi bitta duo qilsangiz yaxshilab o'sayotgan sportchilarni.